Assalomu aziz do'stlar, chorva dunyosini obunachilar, mana bugun 2025-yil 22-iyun sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan videosini berib qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastdan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, like bosib o'tmang. Unda biz videolarimizni boshladik. Bular nechi pul ekan takalar? Katta takalar. Takalar olingan. Olinganmi? Qanchadan oldinglar? 3 milliondan. Kattalarini. Bular ham olinganmi? Ular Sotibdim deyman. Bulardan olishdi. Nechi pul ekan tog'a bu taka? Qancha deyapsiz? Qancha? 5 million. Bozor qancha so'ra? 4 million. 4 million. 100 so'rabsiz. Qancha ekan bu echkichalar? 1,5dan kami bor. Bozor qancha so'ra? 1 million 100dan. Bor echkichalar. Nechi pul ekan bu echki? 1,5 million. Bozor qancha so'ra? 12. Nechi pul ekan bu echki? 18 so'ralabdi. Aytilishi qancha deyman? 2,5 million. Yaxshi echki ekanda. Nechi pul akami? Bozor nechi pul so'rayapti aka? Taka bu. 2 million. 1 million 600 so'radimi? Aka, nechi pul ekan bu echki? Bu echkilarni ikkovi 3,5 deyapmiz. Qaysi Yarim. Chorva dunyosi. Chorva dunyosi mana shu bitta mol bor. Oling, Shu bitta moling bor. Bozor qancha so'radi ikkovi? Bozor ikkovini 2 million 800. 2 million, 1 million 400. Semizda. Semiz ekan, ha. Badan semiz. Kiloda yog'i bor ekan. Oling, bemalol. Musobaqadagi yigitlar salom. Bo'ldi, salom alaykum. Olmachilarga loyiq. Bo'ldi. Bular qancha ekan echkichalar? 1 million. 1 milliondan bozor qancha so'radi? 1,5 2. Ikkovi 1,5 700 so'radi. Bu qancha ekan mana bu echki? Nechi pul deyapsiz? Hozir 1,5 million. Bozor qancha so'radi? Hozir 12 13 so'rayapti. Bular ham sizlarmi? Qancha ekan bu uloqchalar? Bular montalar. Aka, nechi pul deyapsiz bular? Qancha deyapsiz bular? 1,5 million. 1,5dan bozor qancha so'radi? 22 so'rayapti. Ikkovi bir joyga? Ha, takachami, echkichami? Bu sarkacha, bu takashcha. Sarka qilingan, sarkachada pishirgan, ha. Bir bilan. Nechi pul ekan bu? Takami, sarkami bular? Taka ekan. Sarka, takami? Nechi puldan ekan? 2 milliondan. 2 milliondan bozor yo'q ekan. Bermas 1,5 milliondan. Buchi bu nechi pul ekan bu taka? 2,5. Qancha so'ra bozor? 19, 1 million 900 bermabdi mana. Bu nechi pul ekan echkichalar? Echkilar qanchadan ekan? Echkilar egasi bor. Ha? Egasi bor. Narxi aytib ketmadi. 1 million. 1 million. Bu 1 million. 200. Kattalarchi? Bular sotib olindi bular. Sotildimi? Qancha sotildi? Bu 14 ga sotildi. 1 million 400 ga. 14 ga. 15 ga sotildi. 15, 1 million 400, 1 million 500 sotildi. Nechi pul ekan bu? Echkim takan bu? Sarka, sarka. Nechi pul ekan sarka? 17. Bozor qancha so'radi? 14,5. Bu echkichi? Kam so'rayapti. Nechi pul ekan bu echki? 15 ga bersin. 1 million 700. 1 million 700 so'rayapsizmi? Aytilishi qancha? 2 millionmi? Ha, 2200 dedim, 2 million. Berasiz bobo? Bermadi hali. Mana yem yegan xudoni qo'shma 16,5 arab bo'ldi. Bu nechi pul ekan bu echki? 6,5 bo'ldi. Oldingizmi uni 6,5? Siz aka molni odam dumini tayini Semiz qara ekan, ha. yem yegan ekan mana uni yemdimi uni? Nechi pul ekan bu echki? 15, 1,5 million. Bozor qancha so'radi? 1 million so'radi. Bular qancha ekan echkilar? Echkilar 2dan deyapti. Ikkidan kami bor. Bozor qancha so'radi aka bular? Ikkitasi 1,5 3 million so'rayapti. 13,5. 1,5 million. Bu nechi pul ekan mana uloqcha? Sizdan? Ha? Ularni onasi bor ekan. Onasi qaysi? Ha, bu echki. Nechi pul ona bilan? Ona bola 2 million bo'lsa beraman. 1 million 900 so'raydi. Tura turibdi. Bular ham sizdanmi takachalar? Ha, bular afg'on takasi. Afg'on takachalar? Nechi puldan bular? 1,5dan kam. 1,5 kam bu. Ha. Pullar uzun aka, mana bu echkisimi? Echkisi nechi pulda? Hammasi 1,5dan kami bor. Bozor qancha so'radi? 1 million 200 so'raydi. Nomer ayting, nomer qo'yib kutaylik. 97 97lik 848 848 99. 19 99. Bular bichilmagan bular. Yo'q, bichilmagan. Mana bunda katta bular shular. Afg'on takalar ekan. Olajı shunaqa nomerlar chiqadi. Qayerdakida bu? Adres. Kasb. Kasbnikimi? Seniki 11ga berardim, sizga yengil edi shu. Mana takacham bu. Bu takachaga kali. Keti bor bundan, bor ha? Kasbini qaysi qishloqdan? Dino qishloq. Dino qishloq. Ha. Afg'on takachalar. Bular qancha ekan echkilar? 1,5dan kam bor. 1,5 kami bor. Bozor qancha so'radi tog'a bilan? Bozor qancha qildi bozor? Hozir 1 million 100 dan qildi. 1 million 100 dan. Tog'a nechi pul ekan echkilar? 22. 13dan bering demak bularni. Ikkovini 22 sotilasiz. Nechi pul? 1 million 300 dan. Aytilishi qancha ekan? Aytilishi ekan. 1 million 300 dan bo'lsa sotaman deyaptilar. Ha. Aytilishi 2 milliondan bular narx. Boqib qo'yilishi qancha? To'rtovini bir joyga 950 dan so'rayaptilar. Ha? Men bir xirmon odam. Ha? 1 milliondan bering quyug'i suyug'i deyapman. 4 tane bir joyga. Gapga quloq sol. 1 milliondan. Ha. Cheki o'zingizdan olib chiqib keting deyapman. Ha, bir Xohlang mol qiling. o'zingizdan. Ha. Bir nima o'tolmaysizmi? Xayr barakangiz yo'qmi buni? Voy, menda qo'ying buni xayr barakali. Yo'q, odamda bo'ladi, o'tib beradi. Nechi pul ekan bu takachalar? Qanchadan ekan? 9dan. Nechi pul ekan bu taka? 2,5 kami bor. Bozor qancha so'radi? 2 million so'rayapti. Echkilar qanchadan ekan? Echkilarni 2 deyapti. Bular ham 2 milliondan kami bor. Bular bozor qancha qildi? Bozor aka 17 dan so'ragan. 1 million 700 ming so'radi. Nechi pul ekan bu taka? Aka nechi pul deyapsiz taka? 3 deyapmiz. Bozor qancha so'radi? Bozor 2 million 200 so'radi. 2 million 200. 2 million. Bunisi nechi pul ekan kattasi? 3 deyapmiz. 3 millionga 2 million 200 berilmadi. Bu qancha ekan taka? 3,5 kami bor. Bozor qancha qildi? 2 million 800. Bular qancha ekan echkilar? Bular to'rtov sarka, bitta echki. Ha, sarkan bular. To'rtov sarka. Nechi million sarkalar? Sarkalar 2 million 500 dan baho. Aytilishi. Aytilishi, savdo qilasiz. Bozor qancha so'ra? Bozor so'ravering o'zingiz. Echkini nechi pul deyapsiz, echkini? Echkini 2 baho deyapman. 2 baho, kami bor. Bu bozor 2 baho oldi. Ha, charchaganda endi yo'ldan. Sarka charchamaydi, sarka. Nechi pul ekan bu echkilar? Bu 2,5 million. 2 million. Bunisi kali 2,5 million. Bozor qancha so'ra? 16. Bu takam deyman katta. Nechi pul ekan taka? Taka nechi pul taka? Bozor qancha so'ra bozor? 2,5. Nechi pul ekan bu echkilar? Kimlar ekanda? Jiyan, nechi pul echkilar? Aka, nechi puldan echkilar? Ikkida sarka. Ha, bular sarkan bari. Bozor qancha qildi bozor? 15-16 so'rayapti. 15-16 sarkalar ekan mana. Ayting, nomerdan qo'yib ketaring. Nomerda Ha, 99 99lik 035 035 96 56. 96 56. Mana sarkalar. Sarka 2 milliondan. Sarka 2 milliondan. Kam bor ekan, 2 million kam bor. Ha, kami bor. Kimlar ekan bu echkilar? Egasi kim ekandi buni? Egasi kim ekan buni? Sizdanmi aka bular? Bu sarkam deymi bular? Sarka bor. Bar sarkam. Barisi. Nechi million deyapsiz bular? 2 milliondan deyapman. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'radi? 1 million 700, 1 million 800. 1 million 700 dan so'raya, 1 million 800 desa beriladi. Olayotgan ko'tarsa beriladi. Ayting nomerni ayting. 88 88lik 677 677 14 15. 14 15. Qayerda edi bular? Surxondaryo. Bar sarka ekan bular. Sarka.